Mana negativ. Sol bolalar. Sotilibdi haligi. Nechi puldan bo'ldi endi bu? 65,5 mingdan? 64 mingdan berilmagan, 65,5 mingdan sotilibdi. Tarozga qo'yildimi? U egalaridan so'raymiz. Tarozga qo'ydingizmi aka? Nechi kilo chiqdi? Ye, Saidjon, yaxshimi? Ha? 740 kilo. 740 kilo chiqibdi aka shu. 700 kilo ko'rishyapti. Ha. Men 800 tepasida aytyapti o'zimdan. Yo'z yaxshi ekanda, ko'ti bor ekan. Qorni tortilgan ekan, zo'r ekan. 5 kilodan 4 oy boqsa, yorib yuboradi. Bormi? Endi buncha qilish. Zo'r. Menga oldi bermayapsan achchiq. 65,5 mingdan bo'ldimi hozir? 65,5 mingdan. Zo'r. 740 qancha bo'ladi endi? Men hozir kalkulyatorga tushib beraman, qarab turing. Ikkovsini. 49 gachi 1 million qo'shib 50 millionga dastakasi bilan Qayergacha dastlabki? vodiy bo'ylab. O'zbekiston. O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab 50 millionga berasiz. Bor baraka. Sotdim. Nechi kunda? Hali ichib olgan odamga o'xshab 4 dan 5 ta ko'ryapsanmi? Nechi puldan deyapsiz? Bo'ladigan narxni ayting, internetga qo'yamiz nomeringiz bilan. Ya nomer. Ya qo'yamiz tog'a. Ha, boshni og'ritmang. Ey! Bo'yani ko'rib kelyapman. Tog'a, novvoslangiz zo'r ekan. Zo'r, zo'r. 22 milliongami sotildimi? Aytdan ikkita somsa ham olib beradi. Bor baraka. 100 ming so'mga oling. Ey, shumi? Qiyilmay, qiyilmayman. Aka men 100 ming talashmay bering deyapti. endi mahkam turib oling endi. Endi og'zingdan chiqayotgan narsaga, ey, yo'l kerak. Yo'ling. Yo'ling. Ey, yo'ling. Bering, bering. Ha, bizni yo'lni qilyapmiz. Oling, tashlab beraman. 22 millionga 100 ming kammi? Ha? 100 ming so'm kamiga sotdingmi? Sotdim. Bor bor aka. Assalomu alaykum bozor trend obunachilari. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar Kaminat mol bozoriga sizlarga novvoslarni, xunajinlarni, yuvoshlarini narx-navolar bilan tanishtirgani kelganmiz. Bizni kuzatib boring, zo'r-zo'r arzon mollarni qo'yib boramiz. Like deb kommentariy ham bang'illatib turinglar. Bormang aka. Charchamayapsiz, tuzimsiz? Uchovsi ham sizgami, ikkitami? Ikkitasi. Xunajin, nechi pul deyapsiz buni? Bo'ladigan, sotiladigan. Ha? 33 narx aytyapmiz aka. Ikkovsiga. Telefon nomer qo'yamizmi aka? 90lik, 90lik. 781 61 25. 781 61 25. 25. Ismingiz nima? Muhammad Umar. Muhammad Umarga aloqaga chiqaverasizlar. 33 millionga berib olasizmi? Yo undan ham O't beramiz aka. qancha o'tib berasiz? 3 million o't beraveramiz. O't ya 28 ga beriladi 14 dan? Sizga chicha qo'shishadi. Aloqaga chiqinglar, berib yuboradigan o'xshayapti. Muhammad Umar. Zerikdi. Aka sizchi? Assalomu alaykum. Tuzimsiz? Nechi pul deyapsiz? Hozir yopishtirib 15 deyapmiz aka. Keling. Nechi pul qilishdi? 14 qilishdi. Nechi pulga berib yuborasiz? 15 ga beramiz aka. Ya, o kamini ayting, kamini. Magazin emas. So'raysiz 14,5 ga berasizmi? Internetga qo'yamiz. Telefon nomeringiz? 90lik, 90lik 832 832 268. 68 68. Ismingiz nima? Nurmuhammad. Nurmuhammadga Chiqishaveradi aka. telefon qilishaveradi. Bor yana. Sog'lom, ha? Ha, Bitta uyda bor yana. Qani? Ha, serob uyda yana. Ha, zo'r. Shunaqa to'qollaridan bormi yana? Ha, bir borib o'z syomka qilsak bo'lar ekan o'tdi, o'ptim joyida telefonlashamiz. Ha, bo'ldi aka. Sog' bo'ling aka. Hop. Nechi pul deyapsiz aka buni? Xunajinmi? Tog'a? Ha, telefonda gaplashyapti ekan. Gaplashib olaversin. Tog'a nechi pul deyapsiz? Assalomu alaykum. 14 deyapti. 14. Hozir buni raqamda uraman. Bozor tugayapti. Hozir buni raqamda uraman. Nechi pul qilishdi? Hozir 12 qilishdi. 12. Yeb ichishlari yaxshi. Telefon nomeringizni qo'yaylik. Nechi? Ha? Nomerimni aytaymi? Ha, telefon nomeringiz. 190likmi? 90lik 127 1092. Bu necha oylik bu? Yoshiga yetgan xunajin bu. Ha, necha yosh? 1,5 yoshlar. 1,5 yosh. Zo'r. Qanchaga berib yuborasiz oxirini? 13 ga berib yuboraymi? 10 ya 12 deng. Ya 12 ga o'zi bermayapti. Bering. 12,5 ga berasizmi? Xudo xolasa beraman. Qani xardor. 12,5 ga berib yuborasiz, tog'a. Bor baraka. 12,5 ga berib yuboradi, aloqaga chiqaverasiz tog'am. Aka, xonajinlar nechi pul ekan? 23 million savdo bo'ldi, berilmadi. Ikkovsi. Ha, ikkovi. Ikkovsi 23 million bo'ldi. Mollar yaxshi. 12 dan bo'lsa berib yuborasiz. Ha, 12 dan beramiz. Xonajin ikkovlari. Ikkovsi ham xonajin. Yoshlarichi? Boshqani bilmayman, olganmiz biz ham. Ha, tirikchilik. Telefon nomeringizni ayting bo'lmasam. 91 91 664 661 64 64 30. 64 30. Ismingiz nima? Islombek. Islombek akamga. Mollari hamma yoq behush joylarda aka. Zo'r. Ikkovi bitta joyda turgan mollar. Aloqaga chiqaverasizlar akamga. Zo'r aka, Alloh rozi bo'lsin. 12 dan berib yuboradi. Zo'r. Kunlik so'raysiz, kunlik. Tog'a nechi pul deyapsiz xonajinlar? Assalomu alaykum. Masinisini. 12 bering kamida. Nechi pul qilishdi? 11 ham qilishdi, 10,5 ham qilishdi. Har xil savdo qilyapti. 11 ham 10,5 ham qilishdi. Oxiri nechi pulga berib yuborasiz? Beravering. Ikkovsiga. 22,5 ga berib. 20 ga berib yuboradi. Bering endi. Bering aka. Cheki ham o'zidan yo'l kirasi ham. Chiqim qilmaysiz molni. Hop, 100 ming so'm. Bo'ldi 22 milliongami sotildimi? Chiqim qilmaysiz bo'ldi. Aytdan ikkita somsa ham olib beradi. Ha, somsa pulni Bor baraka. 100 ming so'mga. Ey, shumi? Qiyilmay, qiyilmayman. Akam ham 100 ming talashni bering deyapti. endi mahkam turib oling endi. Og'zingdan chiqayotgan narsaga. Ey, yo'l kerak. Yo'ling. Yo'ling. Ey, yo'ling. Bering, bering. Ha, bizni yo'lda qilyapmiz. Oling, tashlab beraman. 22 millionga 100 ming kammi? Ha? 100 ming so'm kamiga sotdingmi? Sotdim. Bor bor aka. Bo'lmaydimi? 21 gachi. Bering 21 ga. 22 ga berib yuborasiz o'zi. 22 ga o'zi puli shunaqa. 22 ga berib yuborasizmi? 2,5 ga. Ha, 22 ga bering. Telefon nomeringiz? Telefon yo'q. Telefon nomeringiz yo'qmi? Telefon nomerlari yo'q ekan. 22 ga berib yuboradilar tog'a. Ismingiz nima? Komiljon akamga. Молодец, zo'r. U chiroyli xonajin ekan bu. Assalomu alaykum. Aka, qalaysiz? Charchamang. Necha oylik bu? Bilmayman aka, o'ynim. Sotasizmi? Necha pul deyapsiz? 10 million 800 ming qilishdi. 10 million 800 mingga bermaysiz. 11 ga berib yuborasiz. Ha, berib yuboraman. Telefon nomeringiz? 90lik, 90lik 291, 291 45 35. 45 35. Ismingiz nima? Obidjon aka, aloqaga chiqasizlar. Yo'q, yo'q. Jaydari. Shatskiy. Zo'r, chiroyli ekan, ammo zo'r. Bozoringiz bersin aka. O tanavagi. Haqiqatda, вообще. Sigir qiladi. Nega bordi aka bu? Bu qaysi o'lyapti mana bu? Ha, qorachi. Nechi pul qilyapsizlar tog'a? 11,5 million? Men betim chidaman to'g'risi. 11,5 million olyapti, bermayapti. Sotildimi? Qanchaga? 10,5 millionga. Xunajinmi bu? Mashina aytgandim. Ha. Bag'da ham bo'layotgan ekanda. 10,5 millionga bu. Ha, ular Zo'r. qancha deyapsiz uni aka? 6,5 qilishdi aka. 6,5 qilishdi. Xunajin. Xunajinmi? Necha pulga berib yuborasiz endi buni? 6700. Narigilarchi? Ularni bilmayman, bitta egasi bor aka. Nomeringizni qo'yamizmi aka? Yo sotilib ketadimi? Nechilik? Ayting. Sotilib ketadi. Iloyim sotilib ketsin. Aka, necha pul deyapsiz buni? Xunajinmi bu ham? 8 ko'paysin bu ham, xonajin. Ha. 8 million deyapsiz. Necha pul qilishdi? 7. 7 ga bermadingizmi? Telefon nomeringizni qo'yaylik. Necha? 91. 91lik. 108 12 15. 108 12 15. 02 15. Haqiqiy mana dehqon akalarimizdan arzon. Mollar narxi qanaqa bo'lyapti? Kommentariy izohlarni qoldiringlar. Hoji aka, bo'zaylar necha puldan bo'lyapti? Qalaysiz, charchamang. 7 milliondan qilishdi. Buchi? Xonajin ha bular hammasi. Necha puldan bo'lsa berib yuborasiz? 1-200 ming bilan ish bitaveradi. Telefon nomeringiz? 91lik 048 45 46. Ismingiz nima? Qudratullo. Qudratulloga aloqaga chiqaverasizlar. Bo'zaylar nima deyapti? 8 million qilishdi. 7 million qilishdi. Buni-chi? Buni ham. Buni 6 million. 6,5 million. 1-200 mingdan qo'shsalar ham berib yuboradi. Asha akaga aloqaga chiqasizlar. Bu yerda nima bo'lyapti? Novvochchalar. Necha pul qilishdi buni? Necha pulga berasizlar? Jaylari bolalarni olib qo'ying, mana shular bozor trendida mana shularni qilish kerak o'zi. Telefon nomeringni qo'yasan? 91lik. Necha pulga berasan? Oldin savdolashib olaylik. 13 ga qo'shilsa beraman. Ya, ya, ya. 13 ga ber. Novvosmi? Sakraydimi? Telefon nomering? 91lik. 91lik. 326. 326 85 99. 85 99. Ismingiz nima? Nurmuhammadjon. Nurmuhammadjonga aloqaga chiqaverasiz. Nurmuhammad katta mol purish bo'ladi. 13 ga berding-a? Ha, 1-200 ming bilan bitadimi? 13.100 ga berding. Ha? Bor barang. 13.100 ga beradi, telefon qilinglar. Kim? Kimdan ekan bu novvochchalar? Mana. Ho, sizdanmi? Assalomu alaykum. Qalaysiz? Charchan, ishlar yaxshimi? 4tami, 5tami bitta? 4ta. 4ta? Hali ichib olgan odamga o'xshab 4tami, 5ta ko'ryapsanmi? Necha puldan deyapsiz? Bo'ladigan narxni ayting, internetga qo'yamiz nomeringiz bilan. Ya nomer. Ya qo'yamiz tog'a. Ha, boshni og'ritmang. Ey! Bo'yani ko'rib kelyapman. Tog'a, novvozlaringiz zo'r ekan. Zo'r, zo'r. Necha puldan berasiz? 15 dan beraveradi. Ya, uni demang 15 dan. 13 dan berdingizmi hammasini? Ha? Ha. Necha pul qilishdi? 14,5 dan qilyapti. 14,5 dan qilyapti, bermayapsiz. 1-200 ming bilan yuradi. Yuradi. Telefon nomeringizni ayting tog'a. Sherigingiznikichi? Ishlatdim. Telefon ishlatmas ekan tog'a. Legenda tog'ani aytdi, opa telefon ishlatmaydigan tog'a. Rasmga tushib olish kerak bo'lmasa. Ya birortasi nomerini qo'yaylik. Obunachilar telefon qiladi tog'a. Keling. Bering. Bering. Ayting. Ayting, 90lik. Telefon nomer, telefon ishlatmas ekan. Mana shu kelishaveradimi? Ha, mana shu kelishaveradi. Mana shu kelsalar 13 dan beradi. Telefon nomeri yo'q, mana shu jazo sizga. Bo'l, gaplashib qo'ydim. Ergash akamni ham olib qo'yinglar, Ergash akamni o'zini ko'rsin. Mana qarang, qarang, qarang. Kimdan ekan? Telefonlar. O, telefonlar. Ho, nariyoqqa o'taylik. Necha pul deyapsiz buni? 26. Shu bering aka. Mickey Mouse'da bu endi. Bularchi? Bularni mana unisi 30 ming, uni 28 ming aytilyapti. Ha. So'rashdimi o'zi? 53 so'rashyapti. Ikkovsini Balog'idan ekanda. Ikkovsini 53 million qilishdi. Mashina mashina. Orqalarning kengligini qarang, mashina. Ha, zo'r ekan. 53 ga bo'lmayaptimi? Ikkovsi? Hozir u to'rtburchak bo'lib qolibdi. Zo'r. Yer turgan mollar. Necha pulga berib yuborasiz? 55 ga o'tib beramiz. 55 ga o'tib beradilar. Telefon nomeringiz? 90lik. 90lik. 277 277 98 94 98 94 94. Ismingiz nima? Sherali. Sherali akamga aloqaga chiqarasizlar. Mickey Mouse'ni qanchaga berasiz oxiri? 23 bo'lsa sotaveramiz. 22,5 deng. 22 so'rashdi o'zi. So'rashyapti. 500 ming qo'shsa berib yuborasiz. Yo 1 million qo'shish kerak. O'tib berasiz, obunachilar chiqsin. 23 dan o'tib berasizmi? Bor bir. Sog' bo'ling. Akamga aloqaga chiqaverasiz Sherali akamga. Bundan tashqari bundan kichkinalari ham bor deyapti. Ovotidan oling, bitta ovotidan. Bu sotildimi aka? Necha pul deyapsiz endi? Beravering chupiga. Qaysi chupiga? Keling, qo'lingiz ushay bo'lmasa. Mana mana shu, mana mana mana. Keling. Moldan qo'rqmaymiz aka. Elyor akamni otiz. Ana aka. Siz otizmi? Dilyorbek. YouTube'ga qo'yamiz. Nechta albatta? Ikkita bo'ladi. Nechi pul deyishyapti? Qattiq-qattiq gapiravering. 55 deyapti. Ya, so'ragan. Ke baqa ke. So'ralgan. Kimniki mol? Ke doston. Keling aka. Ha, o'zlar qarab turavermasinlar. Assalomu alaykum. Biz obunachilarga o'tib berasizmi? Bozor trendiga nechi pul qilib berasiz? 52 million qilib beramiz. Ya, aka, bo'ladi qon. Sotaveradi narxingizni ayting. Telefonda siz bilan qo'lingizni ushlab savdolasha almaydi-da. Meni unchaga degding-u, berasan deydi. 50 millionga beramiz. 48. Yo'q, yo'q, 48. Ikkovsini. Yo'q, 48 yo'q. 49 gachi 1 million qo'shib 50 millionga dastakasi bilan Qayergacha dastlabki? Vodiy bo'ylab. O'zbekiston. O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab 50 millionga berasiz. Bor baraka. Sotdim. Nechi kurak? Yo'q, jurak yo'q, bo'za-ku. Bo'za. Molga ahlim yetmas ekanda, mana. Sizlar dag'lar juda pesh. Ha. 50 millionga telefon nomeringizni qoldiraylik. 91lik. 651 651 32 32. 32 32. Akamni qo'li ham o'shani qattiq ekanmi? Qattiqligini. Ammo ko'nglim yumshoq. Ha, sog' bo'ling aka. Aloqaga chiqishadi, sog' bo'ling. 50 millionga berib yuboradi. Tanag'adan aka. Mana, yuring oldiga. Oyoq qara. Assalomu alaykum aka. Tushundingizmi? Charchaydi. Mana mavzu nomoslar. 45 ikkovimi? Mana sizniki? Ikkovi. Nechi pul deyapsiz? 40 kam bor deyapman ikkovsini. Boqadigan. Chigit berib boqibdilar tabaqa. Yog'ini olib qo'yib, chigit berib. Nechi pul deyapsiz endi buni? Bo'ladigan aka. Ya. Oxirini, aka. Oxirini. Nechi pul so'rashdi? 35. 35 ga bermaysizmi? Zo'r so'rash. 35 ga berib yuborasiz endi. Akam chiqadi, o'zingiz chiqasiz. Qo'y abeg. 35 ga berasizmi? Bermaganga sizni labzingizni oldim. Qancha? 1-200 ming bilan bitadimi? 1-200 ming bilan bitadi. Telefon nomeringiz? 91lik. 108 39 39 00. Ismingiz nima? Nuriddin akamga aloqaga chiqaverasizlar. Bo'ylari ham zo'r. Jigar degani mana shu bo'ladi. 1-200 mingga qo'shsa bo'ladi. 35 million, 35 million 200 mingga berdingiz akasini. Telefon qilib. Dastlabki qilib berasiz? Dastlabki yo'q. Ya, dastlabki kelishilganda qilib berasiz. Beraman. Bo'ldi. Sog' bo'ling. Aka, siz kichik. 45 kam. Assalomu alaykum. Qalaysiz, charchaman. 45? Uchtasimi? Uchtasi de. Bo'lmasa boshqatdan narx ayting. Bo'ldi. 43 kami. Ya, boshqa. 42 kami. So'raysiz-da bozor. Ya, o bozoru bo'ladiganini aytsangiz sotamiz. Kami bor. Bo'ladiganini ayting, siz ushlaydigan pulingizni. Ha, tushadiganmi? Ha, 38 ga bo'ladimi? Ha, 35 bermadi, chatalashdi. 35 million 200 deyapti. Bular mana qirg'iz bo'lsa olar rossiyskiy paroda. Qirg'iz emas, shved. Mashina narsa. Ikkovsiga 38 ga. Bermadi. Bozor mayli, kechki bozor gapiring 38 ga. 38 ga beradimi? Basyo'q ham ketadi. Qo'shing. Bering 38. Tanga qo'shing. Ya qo'shamiz. 38 ga berdingizmi? 39 millionga berdingizmi? Necha qo'shadi? Ya qaqa qo'shadi. 39 ga bering. 40 bilan talashib olaymi? Necha kelishmadi, nasiya to'g'ri kelishmadi. 39 yarimga naqqa berasizmi? Telefon nomeringiz? 90 90lik 535 535 42 75. 42 75. Bu ham sizdanmi? Yo'q, bu sotildi 15 million 800. 39 million 500 500 mingga berib yuboradi. Sog' bo'ling aka. 15 million bo'ldi. Siz mana uni 15 8 o'zi. 15 8. Bering endi. Bering aka. Cheki ham o'zidan, yo'l kirasi ham. Chiqib qilmaysiz mol. 100 ga boradi. 22 milliongami sotildimi? Chiqib qilmaysiz bo'ldi. Aytdan ikkita somsa ham olib beradi. Ha, somsa pullar. Bor baraka. Oling, Ey, shumi? Qiyilmay, qiyilmayman. Akam ham 100 ming talashmay bering deyapti. endi mahkam turib oling endi. Endi og'zingdan chiqargan narsaga, ey, yo'l kerak. Yo'ling. Yo'ling. Ey, yo'ling. Bering, bering. Ha, bizni yo'lda oling, tashlab beraman. 22 millionga 100 ming kammi? Ha? 100 ming kamiga sotdingmi? Sotdim. Bor bor aka. Qanchaga bo'ldi shunda? 21 million 900 ga. Zo'r. Alloh rozi bo'lsin. Olgandan ham, sotgandan ham barakali bo'lsin. Zo'r aka. Qo'yib yuboribdi qo'lini, qo'yib yuboribdi qo'lini. Qo'yib yuboribdimi? Bitmabdi, bo'lmasam. Bu hozir 20 milliondan farq qilyapti, bermaydi. Zot kelganda endi uni hozir hayibda, so'yibni boqib nima qilgan. Bor ber, nima deysiz endi? Nechi pulga sotib olsa bo'ladi mana shuni? Siz ham molga ahli setadi, o'tgan safar YouTube'ga dehqonchilik molimiz deb siz o'zingiz olib sotar ekansiz. Buni оборотga sotdim. Qanchaga sotib oldingiz? 34 millionga berib yubordim. O'rtagarchilik qarang, restoranga kelgandaqa yeb olibdi mana. Mol bozordamiz uka. Mohir betani aytib like bosib qo'ysin ukamga. Like bosmay. Nomer ading. Kommentariya kirib yozilsin. O'sha yurilaversin. Assalomu alaykum, qalaysiz? Men o'taychi bir nima bo'lyapti? 43 million qilishyapti. 43 million? 61 mingdan tarozga deyapti. Haldan beri o'zdan suvda. Ha? Necha kilo keladi o'ylaysan? Bilmaysan. Arzonda 43 million. Ha? 65 mingdan ham kiloga bermayman deyapti. Gigant buqani. Ana shu yerda savdo bo'lyapti. Aka, siz qo'lingizda savdo o'zga arzonman, aka, farqi ham bor ekan qo'l bilan qo'lni. Zo'rdan bering olma. Bu akadan ko'ra ancha qo'shib yubordi bu. Bering olma, zo'r gap gapirib qo'ydi, to'g'ri gapda. To'g'rimi? 2 kilo 3 kiloga qo'shganim yo'q. Hozir baraka o'zi hamma ketadi. Ha, bozorda qolgan aqlni ham ko'raylik, bering endi. Bilmadim omma, bunaqa bo'ladi savdomi. Necha kilo yeyapti? Mana desak, Alloh rozi bo'lsin sizdan. 66 mingda o'zi 61 mingga savdoga 63 ming ham demadimda 64 mingdan qo'yib bering aka. Kecha 7 kilo. Faqat kunjarada boqilgan ekan. Endi omma, mayli-yu. Tomosha qilib, maza qiladigan bu qo'ygan o'zi. Nima bo'ldi oshna? 64 mingdan ham bermadi kiloga. Necha kilo keladi? 64 mingdan jivoyga bermadi. 850 bormi? Ha, bunday qilib olguncha ham ama bunday qilib Mana bola olguncha ham ama nima? Shunday bittada urib beradigan tarozilari mana ko'ringlar. 770 deyapti. Videoni biz kuzatib olinglar, xudo xolasa qo'yamiz. Sotilibdi haligi. Necha puldan bo'ldi endi bu? 65,5 mingdan? 64 mingdan berilmagan, 65,5 mingdan sotilibdi. Tarozga qo'yildimi? U egalaridan so'raymiz. Tarozga qo'ydingizmi aka? Necha kilo chiqdi? Ye, Saidjon, yaxshimi? Ha? 740 kilo. 740 kilo? 740 kilo chiqibdi aka shu. 700 kilo ko'rishyapti. Ha. Men 800 tepasida aytyapti o'zimdan. Ko'z yaxshi ekanda, ko'ti bor ekan. Qorni tortilgan ekan, zo'r ekan. 5 kilodan 4 oy boqsa, yorib yuborardi. Bormi? Endi buncha qilish. Zo'r. Oldi bermayapsan-da achchiq. 65,5 mingdan bo'ldimi hozir? 65,5 mingdan. 740 ni qancha bo'ladi endi? Men hozir kalkulyatorga tushib beraman, qarab turing. 48 million. 470 ming bo'ladi. 50 ga jicha bormabdi-da. Ha, 50 dan kami yo'q deb turadi aka. zo'r. Bu yerda yana nima bo'lyapti? Vo, vo, vo. Yana qiziyapti. Qaysi qiziyapti, qaysi molligini bilaylik. Bilmaymiz endi. Qaysini savdosi bo'lyapti bu yerda? Ichkariroqqa kiringchi. Qancha bo'lyapti? Yana? Ha, hozir o egasi sotib oldim dedi. Lekin o'zini bilmayapti. Ha, suriysiz negativ mana primoy negativlik qilyapti. Negativni solish kerak bizga. Qanaqa? Qaysi bo'lyapti deyapti. Ya sotilib bo'ldi-yu, ega Dalshi, dalshi sotilyapti yana. egasi sotib oldim uka deyapti. Ha, u boshqasiga sotyapti ekan-da. Mana negativ, sol bolalar. Mana endi atdan baqa sotilib turib boshqa nima bo'lyapti bu yerda yana? O'zashna bo'lardi. Necha pulga bo'lyapti? 50 million. 500 ming. Zo'r. Hech qancha bas, $100 foydasiga berilyapti. Hakimjon 8,5 million. Ichkariroqqa kiringchi, necha pul olyapti? 48,5 millionga berilibdi. Necha pulga? 48,5 millionga sotilibdi. 50 millionga sotyapti. Ha. Undan kami yo'q. Poylab turganlar bor deganda. Ha? Bitta. Sizga mana shu 352 bo'lsa mayli oling. Telefonni sanab beray. Yo'q, xo'p, beray o'shanga oling. Oling bo'pti o'shanga oling beray. Necha pul deysiz aka? 52 ga bo'lsa oling. 50 million 500 ming deysizmi aka? Mana ham yomon gapirman. 500 ming bering, Bering. Bering. Bering, 50 ming Bering, gapimizni olib 500 ming. Bugun aka, bir og'zim gapingiz, jon aka. Bir og'zim gapingiz. Masanga o'ladi hozir. Men aytib bergan. Qorong'ida kelganmiz-da, akani qo'lini ushlab. 50 million 500 ming. Bering aka. Qo'lini ushlasa o'ta qilib qolsa. Tushunadimi aka? Shoir bitta narsa aytaymi? Biz haligi telefon ham qildim hozir. Gaplashsam, olib qo'y dedim. Borib hozir ko'raman deyapti. U odam oladigan odam. O'zim Hop, aka, to'g'ri, sotasiz aka. 55 ga sotib berishga maqlib yetardi. To'g'ri gap. Nima kilosi aniq hamma yo'g'i chiqib bo'lgan. Beraman. O'shanga oling bering. Ko'taradi. Xudo xolasa ko'taradi. Siz bilan biz ko'tarsak bo'ldi, mol ko'tarib turibdi. Qo'lini qo'yib yubormang aka, ushlang. Bering, bering aka. Zo'r chiqdi. O'shanga biza chiqdi, to'g'ri gap. Ha, shunaqa, bu onasini sotib yo'qotib yurgan. Akam ham qizg'antirmang, bering aka. 10 minut bo'lgan yo'q, aka, bering aka. Nasib aka. To'ppa to'g'ri, to'ppa to'g'ri. Omadingizni bersin aka. Beraman. Bering aka. Qancha so'rayapsiz aka? 52 ga oling dedi. 1,5 million farq qiling. Bering endi. Beray endi. Ukani gapiga to'g'ri. Azim sen 51 million beradi. Yo'q. 51 million pul berasiz boshqa. Turibdi-da. So'rab turishdi-da. So'rab turish lozimga bermay bo'lmaydi-da. Azim sher. Bering aka. Ey Azim sher. 51 ga beryapman. Bering 51 million. Bor barak. Sotildi. Zo'r. Olgan ham sotgan ham barakasini bersin. Ha, yorib yubordilaring, omma.